universitet ichidan o'q ovozi va qichqiriqlar eshitildi. Men talabalar kampusdan qochib chiqayotganini ko'rdim. Televizorda 3 nafar hujumchi Kobul universiteti kampusiga bostirib kirib, yo'lda duch kelgan hammani otib o'ldirayotgan haqida yangilik berishayotgandi. O'zingizni xavfsiz his qilishingiz mumkin bo'lgan biror joy yo'q. Ertalab uyg'onasiz va kun oxiriga borib, uyga tirik qaytasizmi yoki jonsiz tanangizni oilangizga olib kelib berishadimi bilmaysiz. Bu Kobul, Afg'oniston. U dunyodagi dahshat hukm suruvchi shaharlardan biri. Biror yer xavfsiz emas. Ko'chalar, bekatlar va katta yo'llar. 2020-yil 2-noyabr kuni Kobul universitetiga qurolli hujum ortidan 22 inson halok bo'ldi. Qurbonlar orasida talabalar va professorlar ham bor edi. Hujum uyushtirilgan kun universitetda edim. To'satdan portlash ovozini eshitdik. O'q ovozini eshitdik. Universitet ichidan o'q ovozi va qichqiriqlar eshitildi. Talabalar nima qilarini bilmay qolgan edi. Men talabalar kampusdan qochib chiqayotganini ko'rdim. Oysha Kobul universitetida huquqshunoslik bo'yicha o'qiydi. Ne'matullo siyosatshunoslikni o'rganadi. Sadiya esa kompyuter bo'yicha mutaxassis. Hammamiz dahshatda edik. Hujum qurboniga aylangan 22 yashar Muhammad eng iqtidorli talabalardan biri edi. U o'z guruhida birinchi edi. Biroq endi uning bir olam orzulari o'zi bilan yerga ko'mildi. Bu shaharning men bilgan eng xavfsiz va tinch qismi edi. Lekin endi hozir gapirib turgan paytimda ham ular yana hujum qilib qolishi mumkin deb o'ylayman. Hujum ularning ruhiy salomatligiga jiddiy ta'sir ko'rsatmoqda. Kursdoshlarimning jasadlari, o'q ilmi teshik qilgan fakultetim, qonga botgan kitoblar suratini ko'rganimda bir hafta o'zimga kela olmadim. Hali ham fakultetim bo'ylab yurganimda bo'lgan voqea yodimga tushaveradi. Ruhiy sog'lig'imizga juda qattiq ta'sir qildi. Hujumdan so'ng 3-4 kun uxlay olmadim. Urushdan charchadik. Qalamimiz bilan qurolga qarshi kurashda davom etamiz va ular bizni to'xtata olmaydi. IShID bu hujumni uyushtirganini aytmoqda. Ammo Afg'on hukumati Talibonni hujum ortida turishda ayblab chiqqan. Bir vaqtning o'zida bu yosh talabalar o'z yurtlari yorqin kelajagini tasavvur qilgancha tahsilni davom ettirishga ahd qilishgan.